raqamda bugungi o'yinni o'tkazadi. Demak, bugungi jamoasi bosh murabbiyi Mirjalol Qosimov. Asimovning uchtagi chalindi, uchrashuvga start berildi. Rasman ikkinchi turga start berdi hozir Asimov. Va keyin endi Qizilqum jamoasining tarkibini olsam, Yevgeniy Cheremisin birinchi raqamda darvozada, Erkin Boydullayev 4-chi, Alisher Sanoyev 10, 14-chi Fayzulla Qambarov, Salim Mustafoyev 17, Eldor Boymatov 18, Mirjalol Qosimov 19-chi. Raqamda Muhsinjon Baydullayev 21, Sherali Jo'rayev bu uchrashuvni 23-chi raqamda o'tkazyapti, Elgur Jigirgalashvili 30 hamda Medina Smith 99-chi raqamda. Hamidjon Aktamov bizga namoyish etildi. Yaxshi imkoniyat bor. Hozir va hisob ochilyapti. Gol. Uchrashuvning birinchi daqiqasida yoq. Agenka Qizilqum jamoasi. Albatta, Agenka darvozasini ishg'ol etyapti. Ochig'i o'zim ham shoshilib qoldim hozir. O'yinning bu suratda boshlanishini ochig'i kutmagan edim. Haqiqatan ham hozir Medina Smith tomondan kiritilyapti. Chempionatimizdagi dastlabki golini kiritdi ushbu futbolchi. Grigalashvilining o'yiniga e'tibor qilishingizni so'rardim. Haqiqatan ham ushbu hujumning shakllanishida va umuman mana shunday avj olishida Grigalashvilining xatti-harakatlari anchagina mana katta rol o'ynadi. To'pni chap qanotga yetkazib beryapti. U yerda esa demak, yarim himoyachi Eldor Boymatov jarima maydonchasi ichida, aniqrog'i darvoza oldida turgan Smithga to'pni yetkazib berdi va u esa osonlik bilan deyarli bo'sh qolgan darvozani ishg'ol etyapti. 1-0. Bu vaziyatda qanday harakat qilishni bilish evaziga hozir yaxshi imkoniyat bor. Agenka jamoasida hisobni tenglashtirish mumkin. Darvozaga zarba yo'llash kerak. Zarba va darvoza ustuniga to'p tegib qaytyapti. Maydon tashqarisiga chiqib ketdi to'p. Rasul Yo'ldoshev adashmasam ha. Ajoyib imkoniyatni qo'ldan boy berdi. Keling vaziyatni ko'ramiz. Ha, bu imkoniyatdan foydalanish kerak edi. Himoyachini yaxshi chalg'ita oldi. Umuman o'zi pozitsion jihatdan shu yorib chiqishining o'zi bir katta narsa bo'ldi, ya'ni bu aqlli harakat. Keyingi o'yini esa o'sha harakatiga munosib bo'lmadi, ya'ni bir-biridan biroz farq qildi yoki bo'lmasam biroz hayajonlandi. Ochig'i qandaydir nimadir yetishmagandek bo'lgan shu vaziyatda Jasur Hasanov darvozaga zarba yo'llayapti va juda ham xavfli zarba. Darvoza ustunining yonginasidan o'tib ketdi to'p. Navbatdagi hujum. Albatta, bu qiziq holatlarning eng boshlanishi deb o'ylagan edim, lekin davomi negadir ko'rinmayapti. Hozir yaxshi imkoniyat bor. Hakimov bir futbolchini alda oldi. To'p qo'lga tegdi degan ishora bilan hozir Hakimov va bu yerda Aziz Asimov penalti belgiladi. 11 metrlik jarima nuqtasini ko'rsatyapti. Asimov futbolchining qo'liga to'p tegdi degan qarorga keldi u ham. Keling, vaziyatni yana bir bor ko'ramiz. Xo'p. Bu lifemidi? Xo'p, bu yerda bilib olish qiyin, lekin bir narsa shu vaziyatdan keyin yana bir bor namoyish etishlarini so'radik. Demak, ruxsat berildi, zarba yo'llandi va hisob tenglashyapti. 1-1. 44-chi daqiqada AGMK hisobni tenglashtirdi. Belgilangan o'sha 1 metrlik jarima zarbasidan keyin Dilshod Jo'rayev vaziyatni tenglashtirishga erishdi. Cheremisin to'p yo'nalishini topa olmadi. Mana o'sha vaziyat. Baydullayev to'pni qaytarayotgan paytda qo'lini bekitganligi mana ko'rinib turibdi. Lekin baribir to'p qo'lga tekkan ko'rinadi ushbu vaziyatda. Bilmadim, agar to'p qo'li tanasiga tegib turgan bo'lsa, u yana bekitilgan bo'lsa qo'li yana kimga? Erkin Baydullayev.
qanotga oldi. Galashvili to'pni uzatmoqchi bo'ldi. To'p uchun kurash. Hozir juda ham qaltis maydonga qoladi Yo'ldoshev. Yaxshi imkoniyat bor Jasur Hakimovda. Oldinga boryapti hozir. Birinchi bo'limning oxirgi daqiqalarida himoyachilardan ajoyib tarzda o'tib keta oldi. Darvozaga zarba yo'lladi va Jeremisin to'pni qaytaryapti. Hozir mana bu futbolchi maydon egalarini kayfiyatini buzgan holda tanaffusga chiqib ketishi mumkin edi. Biroz qat'iyatlik yetishmadi va mana shunday vaziyatda tajriba yetishmadi hozir. Ochiq aytadigan bo'lsam, chunki Hakimov agar boshini ko'targanida hozir jamoadoshlarini ko'rgan bo'lar. Qosimov burchakdan to'pni o'yinga kiritib beryapti, lekin hali hujum davom etadi. Yana bir urinish. Yaxshi. Bo'ldi. Qolganini ikkinchi taymda ko'ramiz, chunki Asimov birinchi taymni tugatmoqda. Hushtak chalib. Demak, Qizilqum AGMK 1-1 hisobi hozircha qayd etilib turibdi. Elgudja oldinga boryapti. Juda chiroyli to'p bilan muomalada bo'ldi va qanotda hozir jamoadoshi oldinda. Va bu yerda qoida buzilishi bor. Qoida buzilishi bor. Elgudjaning nisbatan juda ham tezkorlik bilan, juda ham ustomonlik bilan o'tib ketayotgan edi. Ko'rishingiz mumkin. Biroz jismoniy holati ana shu talabga javob bermayapti, agar sezgan bo'lsangiz. Gap bo'lishi mumkin emas, masalan, Grigolashvilining fikrlay olishi, maydonni ko'ra bilishi, to'p bilan muomala qilishi, xullas bu uning bu darajadagi informatsiyasi, ya'ni ma'lumotlari juda ham zo'r. Ammo mazkur ma'lumotlarni to'ldirib turadigan va uni haqiqiy gigant futbolchiga yoki bo'lmasam haqiqiy atletga aylantiradigan eng muhim ko'rsatkich bu jismoniy holat. Va jismoniy holatda talabga biroz javob bermayapti Grigolashvili. O'zi tabiatan og'ir bosiq va biroz nazarimda biroz bo'lmadi. Dangasaroq futbolchi bo'lsa kerak. Hozir jarimadan ajoyib zarba va gol. Qanday gol. Elgudja Grigolashvili. O'tib ketishga berishmayapti bu futbolchiga. Qoida buzilishi, qarshiliklar, qo'polliklar, lekin Gudja albatta mana bunday vaziyatlarda xuddi Messi singari darvozani ishg'ol eta oladi. Haqiqatan chiroyli gol kiritdi hozir. Tan olish kerak, qarang. Ajoyib gol. Harakatlari, zarbasi Suhrob Sultonovni umuman to'pni qaytara olmaslik darajasiga yetkazdi. Smith to'pni olib qo'yapti bu yerda. Gudjaning goldan hozir ruhlangan bo'lsa ajab emas. Qizilqum futbolchilari oldinga tashlanishmoqda. 2-1 turdi. Ekip Babar borib bor. Smith hozir oldinga boryapti katta tezlik bilan. Aldib o'ta oldi Bobur Yo'ldoshev. Yashinkona darvozaga yo'llangan zarba va gol. Gol! Elgudja Grigolashvilining shousi davom etadi. Oyel. Smith hamda Elgudja topishdi bir-birini. Chiroyli to'p uzatilishi. Chiroyli zarba. Chuper. Haqli, haqli g'alaba qozonadi. Akitamov juda ehtirosli murabbiy, dili degani tilida izhor etadigan inson. Smith hozir ajoyib tarzda to'p bilan muomalada bo'ldi, yetkazib beryapti va Gudjaning bosh bilan yo'llagan zarbasi. Topish qiyin bunday zarbalarni, to'plarni qaytarish qiyin. Mana qarang, yaqin masofa, qayerga zarba yo'llashini Suhrob qayerdan bilsin. Maqsadiga erisha olmadi. Yana bir bor ko'rishimiz mumkin.
Burchakdan Qosimov to'pni o'yinga kiritib beryapti va Jo'rayev. Qizilqum ancha qiyin bo'lsa kerak, ancha qiyin bo'ladi degan qandaydir gaplar. Hozir yaxshi imkoniyat bor Qizilqum vakillarida va Sultonovga hozir jarohat yetkazmadimi? Xurshidjon Olimov. Tezkorlik yetishmadi bu futbolchiga. Medina Smith maydonni tark etyapti olqishlar ostida. Faqat o'sha ba'zi bir xatolar bu jamoaga bugungi uchrashuvda ham qimmatga tushyapti va mana shu nuqtada qadrli do'stlar, hushtak chalindi, Zasinf o'yinni yakunlab berdi. Navoiyda o'tgan Qizilqum hamda AGMK jamoalari o'rtasidagi uchrashuv tugadi. 3-1 hisobi qayd etildi ushbu o'yinda va